Tez-tez bo'lmaysanmi? Mana, man bilan yeb turing, hozir ovqat 10 minutda tayyor bo'ladi. Sal ulgurmadim-da. Nima qilding? Kelishimga har safar aytaman. Tayyor qilib qo'ydim. Nima, yana shaltoq bosib uyda yotdingmi? Quyida ko'zimga ko'rinma, asabim buzilib ketyapti seni ko'rib. Assalomu alaykum, adajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Charchamadinglarmi? Ketdi, uyga kiramiz. Mana pidjakingiz. Nima bu? Men senga boshqasini aytganmidim. Hop, hozir almashtirib beraman. Ey, yig'ilishim bor. Sani deb nuqul kechga qolaman. Shaltaq. Manga qara, o'g'lim, tez turginda manga nabiralarim bilan kelinimni olib kelib ber. Uvol sanga shundoq ayol. Nima deganingiz bu, ona? Tur o'rningdan. To'g'risi ham, erkaklar nega faqatgina yo'qotganimizda qadriga yetamiz oilamizni? Oilamni olib kelaman, ona.